Xo'p, qarash bolalarim, meni bilishasan a, G'ulom Chapaqosh desa hamma taniydi. Ha, bilamiz, hamma taniydi. Biz Chapaqoshlar oilasimiz. Allohga shukr. E, onasi, qara oma, seni qoshing ingichkalashib ketyapti ama. Yoshimiz o'tganda ajrashib ish bermaylik. Qoshingga yaxshi qara. Dadasi, ha endi qarigan chog'imda bu ingichkalashmasdan qalinlashsinmi? Tavba. E, xotin, menga baqirma. Meniki hech bola bo'lgani yo'q-ku. Yo'g'on turibdi, ingichkalashgani yo'q. Unaqa gapingni qilma. E. E, hayvon qo'lingni tiqma. Necha marta aytgan, farosat yo'q o'g'lingsiz. Sen aralashmay tur. Dada, Ha. mana u qiz sevib qoldim. Mana shunga uylanaman. Mana shuni olib bering. E, hayvon. Birinchidan buni qoshi yo'q ekan, bo'lmaydi. Ikkinchidan, o Rossiyada ishlab yurgan akam bor, akangni hisobga olmadingmi? E? Akam ham bor edi Rossiyada. Mana Chakiras akang Rossiyadan videolardan telefon qilyapti. Ha, Jamshidjon bolam, yaxshimisan? Ye, dada, nima unayapsiz? Og'riyapsizmi? Yotibman, ishtaham yo'q. Hech kim qaragan yo'q menga. E, dada, o'zizga yaxshi qarang. Rossiyadan hozir pul chiqaraman, doktorga yotasiz. Voy, aylanib ketay bolam, qara. Pul chiqarsang, yangi Anjirpay degan ilova o'z ish faoliyatini boshlagan. Anjirpay orqali Rossiyada turib O'zbekistondagi Uzcard, Humo va Visa kartalariga pul o'tkaza olasan bemalol. Undan tashqari naqd pul ko'rinishida ham jo'natsang bo'laveradi. Qara bolam, Anjirpay ilovasini Play Marketdan hoziroq yuklab olsang, 400 rubl bonus ham beradi. Hamma sheriklaringga ayt bolam, eshitdingmi? Og'riyapman, bo'lmay ketyapman, bo'p bolam, pulni chiqar. Endi pul chiqaradi. Obrezda dada. Chiqarmaydi. Sen nima deyatoding? Dada, mana shu qizni bering deyatgandim. U qizingni yo'qot. Chapaqosh qiz bo'lsa olib beraman. O'zimizga, oilamizga o'xshagan chapaqosh qiz top, eshitdingmi? Chapaqosh qizni qayerga boraman, dada? Munayini ham otangga baqirma. Ko'chada yurganingda qizlarni boshqa yerga qaravermasdan qoshiga qarasang chapaqosh chiqadi. Mana oddiy misol, men ham mana onangni topganman chapaqosh, mana kam bo'lganimiz yo'q. Mana aka 30 yilda bo'lsa ham chapaqosh qiz topib uylab qo'ydim, to'g'rimi? To'g'ri, dada, topsa bo'ladi, to'g'ri. Ha, qani kelin o'zi, kelin. Labbay, dadajon. E, sumala kalla. Tur, beta dadang turibdi, uyatmaysanmi? Ha, kelin. Dadangizga aytingchi, yana bitta hamta qiz ko'rish planda yo'qmikin? Ayazga iltimos qilib ko'raylik. Ha, Olimjonga olib berardim.